Assalomu alaykum. Zoomarket ishqibozlari, mana bizda kalisolari bor. Oddiyroq tilda aytganda, qushchalarning oyog'iga uzuvchalarimiz bor. Bu uzuvlar nima effekt beradi siz? Birinchi, masalan, boshqa ko'p gala boqadiganlar buni ajrata olmay qoladi. Ikkita onani bolalarini birga juplashtirib bola ochirib olsa, nogiron oyoqlari qiyshiq qushlar chiqish ehtimoli bo'ladi. Bu o'shaning uchun qo'yiladi, asosiysi. Keyin narxini oshirish uchun ham, chunki buni uzuyda qo'ysangiz boshqacha ko'rinadi, ko'rinishi, sifati ancha ajralib turadi. Bu oyoqlariga ozor bermaydi, yengil bo'ladi, juda yengil bo'ladi. Shu asosiysi shunga ajratish uchun. Keyin bizda mana tuxum yeyib turgan tovuqlarga asosiy tuxumni yeb qo'yadigan, bir-biri bilan urushadigan farzandlar, shunaqa narsalar bir-biri bilan bang'latalik basharalarni qonat oladi-yu. O'shalarga bunaqa ochkilarimiz kelgan. Ochkilar shuni taqib qo'yasiz, domda yuradi, lekin to'g'rida urushalmaydi, qocholmaydi ham vaqt kelsa. Billa taqib qo'yib bemalol boqaverasiz. O'sha ochib olganingizdan keyin urushaveradi. Shunaqa narsalar ham kelgan. Yangiliklar, xudo xolasa, Zoomarketga obuna bo'lasizlar. Hamma qushlarimizga